Raspakovka produkti. Obunachilarim ham menga o'xshab produkt raspakovkalarni juda ham yaxshi ko'rishadi. Bilmayman nimagadir. Men shunaqa videolarni qo'ysam, prosmotr bomba bo'lib ketadi. Grechskiy yogurt bu Yasminaxonga. Brokoli Yasminaxonni o'ziga alohida ovqatlar qilib berishim uchun. Mana shu turishi 23900 so'm. Svejiy karom, bundan har xil salatlar qilaman. Mana shunaqa lavash xamirlari. Tarzinkaga borganimda albatta mana shu lavash xamirdan olaman. Mana shu lavash xamirdan qilingan xonim xuddi o'zingizlar xamir yoyib qilingan bilan teng bo'ladi. Birga bir bo'lib o'xshab chiqadi. Mana shu turishi ichida 3 ta bo'ladi, 9000 so'm. Svetofor bolgarskiylar, zelin, yashil olma. Shunaqa prezident sirlari, laxm go'shti, pol farshi, tovuq go'shtlari, tovuq byodrishkasi, tovuq qiymasi и tovuq filesi. Yasminaxonga mana shunaqa losos balig'i o'ziga alohida ovqat qilib beraman. Losos balig'i bolajonlar uchun juda ham foydali. Norin, podshuba salati, bananchik, 2 xil shunaqa makaronchiklar, pomidor, bodring, redeska. Shu bilan raspakovkamiz tugadi. Hammasi общий qancha bo'ldi deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar.